Юрсе, бу машина анча дерзкий көрүнөт. Акыттан, тапты көрсөтүп берем. Бу эми орда көрөйүн. Бу решетка. Өзлөрүнүн ишин бүтүрүшкө зор вариант, лекин бу машинанын битте минусу бар. Туура, шунусу жокмады, чүнкү машинаны агар сиз газды басып 0дан 100гече чыгарадыган болсоңуз, мисалан, старт берип, ану, хоп, бая айткандагы мен мисалан, BYD2, Туманка жок, Чазор, Туманка жок. Соң элде ям туманка жок, силде ям, ханда ям туманка жок. Бу ана Jack Mustang басып тургени, көлөмүнө жоктур. L9. Чисти, L9. Муну көпчүлүк алып ташабай деп өткөн экен, эштейм. Нарклар эмне үчүн азыр айтпадык? Наркларыны айтмаганыбыздын сабабы, азырды спортивный кылып кайдаш үчүн мөлжөлөнбөгөн. Мана şu минусу мен үчүн hisoblanadı, çünkü оо, капот ачып калган. Ha, капот ачып калган экен. Буну италап жопуш керек эмес экен. Бизге электромобилдерге муну босуп жопады деп көрсөтүлгөндүкү. Устага барганымга менге мунака жопуш мүмкүн эмес деп. Немеге? Мага бир кайрылат деп, такатта мен өзүмдүн машинамдын яман жери кайрылыпты. Ha. Очук эмес экен көрсөтүп. Азыр. Катты басыш керек эле, удар менен. Иш тери кайрылмайды. Неме пикириң бул? Канака машина мен ушу? Энди келишелик бир нерсеге, конкретно. Бунун минусун ям, плюсун ям гапыра бересин. Чүнкү хамма Өзбекстандагылар чемпион, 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 хамманын оозуга. Жанака. Минусун гапыра бер шуну. Бул. Өзүң айдап жүрүпсан, ичи канчадан бери айдап жүрүпсан, ичи ойдон бери. Уже саңга барып бар минуслар. Плюсун хамма билет, жакшылыгына башкасына. Минусун гапыра бер, неме саң жок. Хоп, BYD чемпион, плюслардан гапырып башлайман. Биздин Өзбекстанда популярный болуп кетти. Бу дегени өзбектер көпчүлүк буну өткөн жыл сатып алган болсо, унча катты муамалалар болмады. Ишончка кирген машина үчүн адамдар бемалол сатып алышыпты. Плюслардан бири ишончка кирди. Яна плюслардан бири өзүнүн нархыга 600 км жүрөдүган машина. Өткөн жыл бунака нархка даже 400 км жүрөдүган машинаны сатышкан. Бул плюслардан бири азыр. Энди бу машинанын функциялары хакында көп гапырып отурмайман. Хамма нерсеси жетарлык. Энди минусларга келсе ham болот. Өз бу машинаны менимче көпчүлүк билсе керек. Уже электромобилден хабар жок, адам болсо ham бу машинада өзүнүн таанышы, карындашы сатып алган, бемалол отуруп көргөн, хайдап ham көргөнлөр бар. Бу машина туурса шаарда жүрүш үчүн жүдө ham зор вариант, яны комфорт жыхатыдан. Машинада секен 60-70 менен мазза кылып шаарда ичинде жүрүш, кондиционер иштетиш, иш кылып комфорт менен шаар ичинде өзлөрүнүн ишин бүтүрүшкө зор вариант. Лекин бу машинанын битте минусу бар. Бу машинаны агар спортко коюп, басып кайдайман десеңиз, бу машина өзүнө жолдо унча стабильный хис кыла алмайды. Чүнкү бу машинаны менимче стабилизациясы спорт режимде айынан жүдө машина тез кетип аткан пайда унча жакшы иштеп бере алмайды. Демек сиңге жокмаганы стабилизатор жокмады буну. Туура, шунусу жокмады, чүнкү машинаны агар сиз газды басып 0дан 100гече чыгарадыган болсоңуз, мисалан, старт берип, ану, ланч менен баштайдыган болсоңуз, кайдашы 0дан 60гече чырылдайды. Зацеп болмайды 60гече. Дегениң бул кавлап кетеди жойго, туура? Туура, зацеп болмайды, жер менен зацеп болмайды 60гече. Стабилизациясы унака 4та баллонга ham огурлукту бир кыл бермеген. Жок, унака эмес, унака эмес. Ха, шунака. Bu harakatlanmaydi, joyiga kavlab turadi. Endi harakatlanadi, lekin harakatlangani bilan baribir chirillab yo'lni, nima deydi, yo'lni xovj ano kavlab tashlaydi. Ha, shunaqa ishlab tashlaydi. To'g'risini aytganda, yo'lni yopishib olmaydi. Ha, yopishib olmaydi. Ha, masalan, o'sha boshqa mashinalarni haydab ko'rsangiz, to'g'ri chirillaydi, boshida bir 2 sekund chirillashi mumkin, 1 sekund chirillashi mumkin, u yoqqa yo'lga yopishib oladi mashina. A bu unaqa emas. И катта тезликте бунда маневр кылганыңызда эм машина өзүн сал огурроо хис кылады. Бу машинада унака маневр кылып, спортивный кылып кайдаш үчүн мөлжөлөнбөгөн. Мана şu минусу мен үчүн hisoblanadı, çünkü энди башка машиналарда эм мисалан энди көпчүлүк. Демек спорт режимиге коюп кайдашты тавсия бермейсиз. Жок. Унака спортивный машина эмес демокчу. Шунака, бу унака спортивный машина эмес, туура. Ойловый, комфорт менен шаар ичинде, шаар четиген бемалол зоро жойго чыгып кетсеңиз болот. Машина менен резкий движениялар кылмастан, лекин көпчүлүк аз билади, Өзбекстанда ham, бүтүн дүйнөдө ham жаштарда, жаш халы ошо 30 гече болгон адамдардын көпчүлүгүнүн кону кайнаган болот. Машинаны баскысы келет, ар кыл жолдорду
hammadan obgonob o'tib ketgisi keladi. Shunaqa holatda bu mashinada yaxshisi bu ishni qilmagan ma'qul. Chunki mashina o'zini yo'qotib qo'yishi mumkin. Yana nima minusini ko'rasan? Xo'p, yana minuslardan endi ko'p, yana BYD ni obshiy etib yuboraman. Ko'pchilikda tumanka bo'lmaydi. Tumanka bo'lmaydi. Yo'q, bunda tumanka emas. Bunda faqat как можно сказать, просто подсветка. Boshqa BYD Han deysizmi? BYD Seal deysizmi? Birontasida tumanka ko'rganim yo'q shu paytgacha. Yana nima minusi? Imina chempion o'zining minusi. Chempionning o'zining minusi? Xo'p. Xo'p, mana ichi. Xo'p. Lekin ichidan unaqa minuslar yo'q. Mashina komfort uchun yaxshi variant, juda ham zo'r variant. O'zining narxiga komforti stoyishi. Oz bu narxga masalan Malibu olasiz, Malibuda bunaqa komfort bo'lmaydi. To'g'risini aytganda, Malibuda mana shu chempionnikidagi salon bunaqa komfort bo'lmaydi. Lekin shu boya aytganimdagi mashina o'zini katta tezlikda unaqa zo'r his qila olmaydi. Endi baribir xohlama crossover mashina o'ylaviy hisoblanadi-da, buni birdaniga tez ayda manyor qilish uchun moslashmaganmi deyman. To'g'ri, moslashmagan, lekin boya aytganimdagi baribir ko'pchilikni qoni qaynab haydagisi keladi, shunaqa qilib tezroq haydagisi keladi. O'sha payti sal avvalroq bo'lishi kerak mashinani, sal nima deydi, birdaniga tez haydab ketmasdan uni 1-2 oy haydab, uni o'rganib, 10-15 kun haydab o'rganib, keyin agar tez haydab mashinani ushlab biladigan bo'lgandan keyin haydasa bo'ladi. Yaxshi, rahmat senga bergan ma'lumotlaring uchun. Men o'ylashim bo'yicha tomoshabinlarimizga ham kerakli ma'lumotlar bo'lyapti. Yana nima senga minuslari? Boshqa minus bormi? Minus qolgan minuslarini ko'rganim yo'q, to'g'ri. Boshqa minus yo'q. Yo'q. Xo'p, ketdik. Yana qaysi mashinaning minusini ko'rsatib berasiz? Yuring, qana o'z ko'ramiz. Tak. Yana bu mashina bitta narsa qolib ketdi. Ko'pchilikda kuzatilgan narsa, endi bu chempionni menimcha deyarli chempion sotib olgan 80% 70% odamlarda bo'lgan mana shu panorama tom luki o'zidan o'zi ishlamay qolgan payti ham bo'lgan. Mana shu ham minus. Ha, bu ham minus. Ha. U paytga nima qilgan keyin bilmaysanmi? Endi uni qarang. Uni agar u obshiy chempionlarning hammasida kelgan bitta kichkina kasallik desa ham bo'ladi. Uni borib bitta kompyuterni boshqatdan bitta restart berib yuborish kerak, ishlab ketadi. Yoki bo'lmasa ham ustaga olib bormasdan ham ko'pchilik ishlatgan, biz o'zimiz ham ishlatib ko'rganmiz. Mashinani akkumulyatorini o'sha uzib qo'yasiz taxminan 10 minutga. Mana shu kichkina akkumulyator bor-ku, 12 voltlik. O'shani uzib qo'yasiz 10 minutga, 15 minutga uzib qo'yib, boshqatdan joyiga qo'yib qo'ysangiz, ishlab ketadi. Yaxshi, bu konkretni ma'lumot. Bu konkretni ma'lumot. Ko'pchilikda bo'lgan bo'lishi kerak. To'g'ri. Ko'pchilikda bo'lgan bo'lishi kerak. Shunaqa. Demak, bu qanaqadir motorchasi, hech narsa bo'lmagan bo'ladi. Yo'q, motorcha emas, miyasida programmasi xatolik ketgan bo'ladi. Endi qaysi mashina? Endi tak. G6 voy. Rangi juda ma'qul. Bu noodatiy rangidan keldi yangisi. GS6 bu mashina endi elektromobil emas. Bu 1.5 turbinalik motor bu mashinada joylashtirilgan. Lekin bu mashinada men hozircha minuslar ko'rganim yo'q. Minus faqat bitta bo'lishi mumkin, u ham mashina benzinda bu yurganligi uchun. Qolgan minusini menimcha yo'q, chunki funksiyasi juda ham ko'p. Mashinani o'zim haydab ham ko'rdim. Mazza qildim. Chunki mana bu lipstoklari ham bor, skorus o'tkazadigan. Hamda mashinaning kachistvasi ham zo'r. Kojalari ham anchagini boshqa mashinalarniki nisbatan yaxshi. Ani BYD-larda qanaqa bo'lsa, shunaqaroq kojalardan ishlatilgan, qo'lga priyatni bo'ladi. Hamda ko'rinishi ham kachistvinda qilingan. Endi mashinani yana plus taraflarini aytaman, chunki minusini topolmaganim uchun. Bu polnisi oldi ham, orqasi ham monoqosh bo'ladi. Bu ana jack mustdan bosib turgani, bo'lingni yotdir. Litr qiz. Chisti, litr qiz. Buni ko'pchilik olib tashlamaydi o'tgan ekan, eshitdingmi? Ha, endi bu bor shunaqasi, masalan, Jag GS6 niki, ana Jag G7 ni ham emblemasini olib tashlab haydayotganlar bor. To'g'ri, endi u kimga qanaqa, kimdirlar olib tashlasa o'zini nima deydi, sal uverenniroq his qiladi, chunki baribir haligacha bizning O'zbekiston xalqida Xitoy degan narsa bor. O'sha Xitoyligini bilmaslik uchun mana shu narsani olib tashlab yursa bu mashina ancha derski ko'rinadi. Haqiqatan, to'xtatib ko'rsatib bering. Bu endi olda qo'ling. Bu rishotka. Aynan Maserati mashinasida xuddi shunaqangi stilda ishlatilgan bo'lganligi uchun juda ham chiroyli bo'ladi. Mashina derski ko'ringan. Qishga qanday bu sovuq bo'lib ketmaydimi qishga? Yo'q, yo'q, bu polnisti. Bu polnisti o'ylangan hammasi.
qishga sovuqqa deyman, yo'p qo'yib haydash kerak emas. Yo'q, yo'q, unaqa narsa yo'q. U oldin adashmasam faqat Jigulilarda plyonkasini, paketlarni qo'yib qo'yib. Ha. Shunaqa. Endi bu mashinada minuslarni ko'rmadim. Bu tantsuyishi bo'ladi, ya'ni faralar mashinani qulflab ochgan paytingizda faralar o'ynab sizni kutib oladi, kuzatib yuboradi. Endi bularni tilda shunaqa kuzatib yuborish deyiladi. 360 gradus kamerasi bor, abagreflari bor, ish qilib panorama tom, lyuk hamma narsasi bor, 5 kishilik oilaviy hamda narxi ham normalni, unaqa qimmat emas. O'ziga mos. O'ziga mos narxi. To'g'risi, bu mashinadan agar minus bo'lganda etardim, lekin hozirgacha minusini ko'rganim yo'q. Ko'pchilik sotib olgan odamlar daje telefon ham qilishmayapti, hech qanaqa. Oldin masalan, mana bu mashinalarni sotib olganlar qachon qanaqa qilib zaryadga qo'yish, bir narsalar qilib telefon qiladigan bo'lsa, bularni egalari umuman yo'q bo'lib ketishyapti. Mashinasi juda ham yoqqaniga, hamma narsa tushunarli bo'ladi. Monitorlari ham ruscha bo'lgani uchun. Hech qanaqa savollarsiz, просто mazza qilib haydab yurishadi. Просто buni agar mazza qilib 3 yil garantiyasi bilan haydayman deydiganlar uchun bittagini anusi bor, shartlari bor, o'zining garantiyani shartlari, ya'ni mashinani boshqa ustalarga ko'rsatmasdan, propan, metan qo'ymasdan haydash. A tak masalan, bizga kelib maslahatlashib, любой ishini qilsa bo'ladi mashina. Demak, bunga 3 yil garantiya. 3 yil 100 ming kilometr probegga garantiya. 3 yil 100 ming kilometr. Shunaqa. Xo'p, boya aytgandek, mana masalan, BYD2 tumanka yo'q, Chazor tumanka yo'q, Songel da ham tumanka yo'q, Seal da ham, Han da ham tumanka yo'q. Kemash Songelni gapirib berchi. Xo'p. Songel nimi? Xo'p, Songel menga tak. Ko'rinishi birinchidan yoqdi. Mashinaning ichidagi komforti ham juda ham zo'r. Menga komforti ham yoqdi. Lekin bilmadim endi nimasi yoqmadi, lekin mashina juda ham yaxshi. Ichki komforti ham, tashqi dizayn, ichki dizayn, yurishlari. Bu hozir bitta motorlik varianti 660 km yuradigan. Buni ikkita motorlik varianti ham bor. No aybini aytaman, ikkita motorlik varianti o'zini menimcha batareyasi uchun mos chiqarilmagan. Chunki 600 km yozilgan taqdirda bu aynan mana shu Songelni ikki motorligi adashmasam 450 km yurib bera oladi. Undan kamroq bo'lmasa. Chunki shunaqa, ikki motorligi sal aldagan kilometraj bo'yicha, probegi bo'yicha. Bu masalan 660 yozilganmi? Bu kamida 600 yurib beradi. Yurib beradi. Chunki bitta motorlik unaqa katta nagruzka ham tushmaydi, razgoni ham adashmasam 7,5 sekundlik shunaqa. Bu elektromobillar uchun o'rtacha razgon 7,5 sekund. Endi unisi 4 sekund deyilgan, u ham taxminan 5 sekundlarda chiqadi, o'lchab ko'rganmiz. No, baribir uni rasxodi katta bo'ladi, chunki bu mashinaning o'zi gavdasi juda ham og'ir. Chunki o'zi ko'rinib turibdi mashina og'irligi. Lekin yo'lda mashinaning o'zini tutishi yaxshi. Chempiondan qayerlar yaxshi? Bu chunki chempiondan keyin chiqdi bu. Yo'q, bu chempiondan faqatgina pastligi minus, tagi pastligi, a tak ich kengligi bir xil. Da, balandligida farqi bor. Bu sal pastroq mashina. Lekin chempiondan любойчасiga yaxshi bu. Yaxshiroq. Любойчасiga, ha. Любой zamonda. Baribir yangicha texnologiya. Ha, albatta. Shunaqa. Chempiondan keyin chiqqan, ancha chiroyli chiqqan. Kojalar ham o'z salonni o'zi aytib turibdi qanchalik yaxshiligini. Buni prosta chempiondan minus tarafi tegi pastligi faqat. Endi krossover bo'lgandan keyin baribir tegi baland bo'ladi chempion krossover. Shunaqa, bu liftback bo'ladi. Liftback. Shunaqa. Orqasidan ochiladi. Shunaqa, polni mana bu orqa qismi ko'tariladi. Orqa qismi bo'ladi. Bagaj ham keng, chunki liftbacklarning hammasining o'z bagaji keng bo'ladi. Balon, nechta balon? Qaysi mashinaning yarmidagilarga? Balonni albatta bularniki, aynan Songelniki katta chiqqan, mana R20. Adashmasam, duq motorniniki R21 bo'ladi, lekin o'zi Hankook emas, unda Michelin bo'ladi. Ha, Michelin bo'ladi. Narxiga necha pulga qap qiladi? Narxiga motor 2 motor. 3000, 3.5 atrofida farq qiladi. Agar skorost kerak desa, 2 motorligini olgan ma'qul, lekin unaqa skorost bilan uzoqqa bormaysiz. Uzoq o'sha aytilgan kilometrni yurib bera olmaysiz. Necha sekundga 100 ga chiqadi? To'r deyilgan, o'zimiz tekshirib ko'rganimizda 5 chiqqan. 5 chiqqan-a? U ham salqin bo'lgan kun,
balkim bir yerlan ham bo'lgandir, bunaqa iliq paytda tekshirib ko'rmaganmiz. U to'ri-to'r eng yaxshi sharoitda, eng yengil odam o'tirib tekshirganda to'ri-to'r sekundda chiqqan. U tekshirish usuli shunaqa bo'ldi. Xitoyliklar. Standart. Shunaqa standart. Xo'p. Keyingi videolarimizda ham qaysi mashinalar chiqadi? Endi kommentariyada agar yozib qoldirishsa, o'zimni shaxsiy chistiy o'sha nima deydi, haqiqiy fikrlarimni aytib qoldiraman. Любой mashina haqida farqi yo'q, qaysi mashina yozib qoldirishsa, o'sha mashinani ko'rib chiqib, o'sha mashina haqidagi fikrlarimni aytib qolaman. Bemalol fikrlarimni aytishim mumkin, chunki bu mashinalarni hammasini azgina-azginadan bo'lsa ham haydab ko'rganman, chunki bu mashinalar iloji yo'q, tamojnidan salongacha peregon bo'lib keladi. O'sha payti baribir har bitta mashinani sezib ko'rganman, funksiyalarini ham hammasini ishlatib ko'rganman. Bizda qaysi modellar bor va qaysi modellarni bu keyingi ko'rsatuvimizga olib chiqamiz? Xo'p. Masalan, mana bu BYD Chin Plus bor. Chin Plus, ha? Bu endi gayliga berilgan deydi, lekin gayliga bu emas, aynan bundan pastroq pozitsiyasi berilgan. Bu eng full pozitsiyasi. Buni ham agar xohlasa ko'rib chiqamiz, 600 km yuradigan varianti. Jackni GS6 emas, GS8 bor. Buni ham ko'rib chiqsak bo'ladi. G7 ni ham uncha ko'p ko'rib o'tmadik. Bu yerda G-Tower'lar bor, KAI bor, ish qilib mashinalarimiz ko'p. Kommentariyga yozib qoldirsa. Kommentariyga yozib qoldirsa. Like, comment. Like hamda podpiska tugmalarini bosish esdan chiqmasin. Biz sizga o'sha haqiqiy yaxshi kontent qilishga harakat qilamiz har doim. Narxlar nima uchun hozir aytmadik? Narxlarini aytmaganimizni sababi hozirda hamma biladi, bozorda mana bunaqa bo'lib yotibdi. Ya'ni bozor tushib ketyapti, ko'tarilib ketyapti. Masalan, chempionlar 27 mingga anuqa sotib yotdi, hozir siz bozordan 29 ming, 30 mingga olasiz. Ya'ni o'sha qo'ldan, ko'chadan 30 mingga olasiz. Bu degani narxlar o'sayapti, pasayapti. Endi shunga qarab bizda ham narxlar har kuni o'zgarib turibdi. Shuning uchun aktual narxlarni bilishingiz uchun yoki bizni Telegram kanalimizga ulanishingiz kerak, yoki bizni raqamlarimizga telefon qilishingiz kerak bo'ladi. Shu orqali shu kungi narxni aniqlasa bo'ladi. Shunaqa. Aktual narxlarni faqatgina shu Telegram kanal yoki bo'lmasa bizga telefon qilib bilib olsangiz bo'ladi. Bo'ldi, rahmat Bekzodjon. Nima deymiz muxlislar? Nima deymiz? Hech kim elektromobil olganidan afsuslanmasin, chunki mashinani o'zi uchun haydash uchun olgan. To'g'ri, o'tgan yil masalan Song Plus olib qo'yganlar 2 yil oldin ozgina afsuslangan bo'lishi mumkin, narxlar tushib ketgani uchun. Endi nima deymiz? Baribir mashina yaxshi hammasi. Yomon emas, bironta mashina prem yomon bo'lib chiqqani yo'q. Mazza qilib haydab yurishibdi haligacha. Hech qanaqa afsuslanish menimcha hech kimda bo'lmasligi kerak, chunki mashina baribir hammasi ham yaxshi chiqqan. Bo'ldi, kommentariyaga o'z fikrlaringizni yozib qoldiring hamda podpiska, like tugmalarini bosishni unutmang.